do'stlar, 5-chi etaj. Mana bu xonadonimizning kirish eshigi. Demak, ichkariga kirib olamiz. Bismillahir rohmanir rohim. Bu joyga e'tibor bermaymiz. Qurilish materiallari bor ekan. Sement tushirilgan bu yerga sement bor. Mana o't tashlashadi. Xol qismi prixoshka. Xo'p, uyimiz qariyb 90 kvadrat. Mana bu sanozel bo'ladi. Bitta qaratamiz mana shuga. Mana bir sal qorong'i. Sanozel juda ham katta, bitta joyda joylashadi. Yetadi bemalol. Devorlar oqartirilgan, aboyga tayyor, oyoqdagilar stajga qilingan. Hozir xonalarini ko'rsataman proyektini. Demak, to'g'rimizda 3 ta xona joylashadi. Mana bu yoqda bitta xona, bu menimcha proyekt bo'yicha kuxna bo'lish kerak, oshxona. Bu yoqda esa spalniya bitta, mana. Mana bunisi zal bo'ladi. Mana zali, i yana bitta spalniya bor, mana bu tomonda. Buni mana kattalar uchun yotoqxona qilsangiz bo'ladi. Bitta shu xonasi gul qo'yichgan, mana deraza, chiriz, zal orqali bo'lyapti. Uyimizda umumiy maydoni qariyb 89 necha ham shartnomada yozilgan. Deraza romlar akvaplast, marhamat. Shunda xona ko'chaga 48-chi maktabga qarab turadi. Mana shu maktabda ro'parasidagi dom. İkinci xonasini ko'rsataman, yotoq xonasini. Mana xohlaganlar buni detski qilishi mumkin yoki biz rostlik qilishi mumkin. Derazalar juda ham yaxshi, panorama desak ham bo'ladi. Kadastr hozircha yo'q. Domni hozir hovli tomonida remont ketyapti. Shu remontlar tugasa, keyin kadastr chiqadi. Mana shu xonani maslahat berardim. Buni ham bitta spalniya qilish kerak. Oshxonani bo'yniki gulxoy xonaga chiqarsangiz bo'ladi, agar xohlaganlar bo'lsa. Ana shuni hisob bo'lar, shunda xonalarimiz, hamma xonamizda deraza bo'ladi. Mana shu oshxonani hozirki aytgan, yana ko'rsatib o'taman. Mana shu joyga ko'chirish kerak oshxonani. Juda ham yaxshi bo'ladi. Chunki bemalol pishir kuydirga ovqatlanishga ham joy yetarli buyurdi. Endi kim qanday xohlasa shunday qilaveradi. Xo'p. Vokzal 48-chi maktab, shunda xona chorrahani oldida joylashgan desak ham bo'ladi. Yangi dom. Birinchi etajlar magazin hisoblanadi. Agar magazinni hisoblamasa bu jiloy bo'yicha 4-chi etaj. Lekin zinalar bo'yicha baribir 5-chi etaj hisoblanadi. Uyimiz 6 etajlik, umumiy etaji 6. Biz hozir 5-chi etajdamiz. Tez kunlarda kadastr hujjatlari chiqadi. Kimga qiziq bo'lsa marhamat telefon qilingizlar, fikr va takliflaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' va salomat bo'ling.